Sayyid Abdullohxon taxtdan voz kechganiga 100 yil bo'ldi. Uning qismati qanday kechgandi? Bundan roppa-rosa 100 yil oldin Xivaning so'nggi xoni Sayyid Abdullohxon Sovetlar hukumatı bosimi ostida taxtdan rasman voz kechgandi. U va oilasining keyingi qismati fojiali bo'ldi. Sayyid Abdullohxon qadimiy Xorazmning poytaxti Xiva shahrida 18 asrdan boshlab hukmronlik qilgan O'zbeklarning Qo'ng'irot qavmiga mansubdir. U 1871-yilda tug'ilgan. Otasi Muhammad Rahimxon II, ya'ni Feruzxon taxallusi ostida ijod qilgan mashhur shoir, Rossiya generali va davlat arbobi bo'lgan. Muhammad Rahimxon II 1910-yilda vafot etgach, taxtga to'ng'ich o'g'il Asfandiyorxon o'tiradi. 19-asr oxirida Xorazm davlati Rossiya protektoratiga aylangan va Xiva xonligi deb atala boshlangandi. Rossiya imperiyasi qulaganidan so'ng mustaqil Xorazm davlatini tashkil qilishga urinishlar boshlanadi. 1918-yil bahorida xonlikdagi parokandalikdan foydalangan turkman Yovmut qabilasi sardori Junayidxon harbiy to'ntarish qilib Asfandiyorxonni o'ldiradi va taxtga uning ukasi Sayyid Abdullani o'tkazadi. Lekin amalda bosh vazir sifatida xonlikni Junayidxon boshqardi. Sayyid Abdullohxon esa qo'g'irchoq xonga aylanadi. Balki mana shu holat keyinchalik uning hayotini saqlab qolgan bo'lishi ham mumkindir. 1919-yilning kuzida Moskvada Sovetlar hukumatı tomonidan Xiva xonini ag'darish haqida qaror qabul qilingan va Xorazmga Qizil armiya qismlari yuborilgan. 1920-yil yanvar oyida Junayidxon lashkarlari Sovetlar tomonidan yakson qilinadi. Uning o'zi esa Afg'onistonga qochib ketdi. Xiva xoni Sayyid Abdullohxon va uning oilasi Butun Rossiya favqulodda komissiyasi, ya'ni Всероссийская chrezvichnaya komissiya, ya'ni VCK tomonidan hibsga olinadi. 2 fevral kuni Sovet hukumatı bosimi ostida u rasman taxtdan voz kechgan. Xon va uning oilasi ustidan qisqa sud jarayoni 1920-yil yozida bo'lib o'tadi. Hukmga ko'ra, Sayyid Abdullohxon va uning taxtiga vorislik qilish huquqiga ega bo'lgan erkak qarindoshlari Xorazm Xalq Sovet Respublikasidan badarg'a qilinadi. Barcha mol-mulki, pullari, qimmatbaho buyumlari, uylari, yerlari musodara qilinadi. Sayyid Abdullohxon bilan uning 3 o'g'li: Kenja Sayyid Abdulla, Rahmatulla, Yoqub Yusuf, akasi Muhammadiyor va to'rjiyani Abdurasil, Madiyor, Nosir, Ibadulloh ham Xorazmdan badarg'a qilingan. Xon va yaqin qarindoshlarining keyingi hayoti haqidagi tarixiy ma'lumotlar juda kam. Biroq 2019-yil dekabr oyida Kiyevdagi Yaroslav, ya'ni Yaroslavov Val nashriyoti yozuvchisi Grigoriy Gusenovning Sharqdan esgan shamol, ya'ni Ukraina tilida Viter zi Sxodu nomli kitobini nashrdan chiqaradi. Unda Xivaning so'nggi xoni Sayyid Abdullohxon va uning oilasi haqidagi shu paytgacha noma'lum bo'lgan ma'lumotlar to'plangan. Grigoriy Gusenov kelib chiqishi ozarbayjonlik bo'lgan yozuvchi va jurnalist. Kurier Kribassa, ya'ni adabiy jurnali bosh muharriri. 40dan ortiq kitoblar muallifi va adabiyot sohasidagi 20dan ortiq mukofotlar, shu jumladan Ukraina madaniyati, adabiyoti va san'ati sohasidagi eng oliy Taras Shevchenko nomli milliy mukofot laureati hisoblanadi. Gusenov 1980-yillar boshida Krivoy Rog shahrida Xivaning so'nggi xoni Sayyid Abdullohxonning jiyani Abdurasul bilan tasodifan tanishib qolgan. Shundan so'ng 3 yil davomida u bilan muloqotda bo'lib, o'tmish xotiralarini yozib olgan. Abdurasul Madiyorov Sayyid Abdullohxonning akasi, Muhammadiyorning o'g'li hisoblanadi. Uning qismati ham og'ir bo'lgan. Badarg'a qilinganidan so'ng o'z kuchi bilan kichik kulba qurib, Ukrainada yashaydi va oddiy otboqar bo'lib ishlaydi. Urush paytida nemislar tomonidan katta qizi bilan birga Germaniyaga ishga olib ketiladi. Ozod bo'lib qaytib kelganidan so'ng temir rudasi konida oddiy ishchi bo'lib ishlaydi.
Ukrainada 91 yoshida vafot etadi. Said Abdullohxon va qarindoshlarining badarg'a qilinganidan keyingi hayotini Abdurasul Madiyorov so'zlari asosida Grigoriy Guseynov o'z kitobida batafsil yoritib bergan. Badarg'a qilinganlar dastlab Xivadan Toshkentga olib ketiladi. Keyin Rossiyaning Samara shahriga. U yerdan esa Moskva oblastidagi tutqunlar lageriga o'tkaziladi. 1922-yil 12-fevral kuni Said Abdullohxon va uning qarindoshlari kutilmaganda ozod qilinadi. Ular Ukrainaning Dnepropetrovsk viloyatidagi Verxovtsevo qishlog'idan qo'nim topishadi. Mahalliy savxozda ishlab, otboqarlik qilishadi. 1924-yili Abdurasul Madiyorov militsiya maktabiga o'qishga kiradi. Qolganlar esa Krivoy Rog shahridagi temir rudasi koniga jo'natiladi. Qo'lida na bir hunar bo'lgan, mahalliy tilni bilmagan xivaliklar eng oddiy ishlarga qo'yiladi. Xususan Said Abdullohxon qorovul bo'lib ishga kiradi. Qolganlar otboqarlik qilishadi. 1925-yili Xorazmdan Sobiq xon oilasining qolgan a'zolari qashshoqlikda tilamchilik qilib yashayotgani haqida noxush xabarlar keladi. Shundan so'ng badarg'a qilinganlar Xivaga qaytishni so'rab, davlat siyosiy boshqarmasiga, ya'ni GPU ga murojaat qilishadi. Ammo Sovet hukumati aholi qatlamlariga ta'sir qilishi mumkin degan sababni ko'rsatib, xon oilasining vataniga qaytishiga ruxsat bermaydi. 1926-yili Abdurasul Madiyorov militsiya maktabini tashlab, qarindoshlari oldiga qaytib keladi. 1930-yillarda sobiq ittifoqning barcha hududlarida, jumladan Ukrainada ham misli ko'rilmagan qahshatqichlik va ommaviy ocharchilik bo'lib o'tadi. Bunday og'ir sinovlarni ko'tara olmagan keksa Said Abdullohxon dizenteriya bilan kasallanib, Konchilar shifoxonasiga yotqiziladi va bir oydan so'ng hayotdan ko'z yumgan. Xorazmning sobiq hukmdori 62 yoshida Konchilarning qabristonida ko'miladi. Uning qabri vaqt o'tishi bilan yo'qolib ketgan va hozirda ham qayerdaligi noma'lum bo'lib qolmoqda. Xonning oila, ya'ni xonning oila a'zolari qismati ham fojialardan xoli bo'lmadi. Akasi Muhammadiyor badarg'a qilingan paytda 70 yoshli keksa edi. Mehnatga yaroqsizligi tufayli ocharchilik yillarida tilamchilik bilan kun ko'rgan. Jiyani Ibodullo yoshligidan qulog'i kar bo'lgan va butun umri davomida deyarli ishlamagan. Konchilar do'koni yaqinida tilamchilik qilib yurganida tasodifan yuk mashinasi tagida qolib halok bo'lgan. Xonning o'limidan keyin 1933-yili uning qarindoshlariga O'zbekistonga qaytishga ruxsat beriladi. Said Abdullohxonning o'g'illari Rahmatullo va Yusuf Yoqub Toshkentga qarindoshlari oldiga ko'chib borishadi. Akasi Muhammadiyor ham Toshkentga borib, 1936-yilda o'sha yerda vafot etadi. Xonning yana bir o'g'li, Kenja Said Abdullo Ukrainalik xotini bilan O'zbekistonga qaytadi. Bir necha yillar davomida tarjimon, keyinchalik u shahrida geolog razvedkachi bo'lib ishlaydi. 1941-yilda mashinasida odam urib yuboradi va 5 yilga qamalib chiqadi. 1960-yillarning boshida vafot etadi. Qayd etish joizki, xonning avlodiga Sovet ittifoqining istalgan joyida yashashga ruxsat berilgan, ammo Xivaga qaytish taqiqlangan edi. Xonning Ukrainada oilali, bola chaqali bo'lib olgan boshqa qarindoshlari Krivoy Rog shahrida qolib ketishgan. Grigoriy Guseynovning yozishicha, Abdurasul Madiyorov umrining oxirida 1990-yili qisqa muddatga Xivaga sayohat qilib, mashhur ajdodlarining qabrlarini ziyorat qiladi. U 70 yil davomida vatanida bo'lmagan edi. Abdurasul Madiyorovning avlodlari hozirgi vaqtda ham Ukrainada yashamoqdalar. Ushbu maqolani Nur Muhammad Said tayyorladi. Ushbu maqola Kunuz saytidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Biz sizlardan shuni so'rab qolgan bo'lardikki, videolarimizga like bosib, agarda xato va kamchiliklarimiz bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz. Bu esa bizni keyingi videolarimizni sifatli, xatoliklardan xoli bo'lgan holda tayyorlashimizga yordam beradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.